Assalomu alaykum musofirdirgan aka opa singillar. Akalar xabaringizlar bor, biz YouTube kanalimizda rozigrishga start berganmiz. Ushbu rozigrishimizni final kuni aniq bo'ldi akalar. Barchalarga final kuni bilan tabriklaymiz akalar. Kutganlar uchun avvalo barcha uchun rahmat akalar. Ishonch uchun o'ynagan akalarimizni barchasiga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akalar 2024-yil 11 avgust kuni bo'lib o'tadigan finalimizda barchalarni kutib qolamiz akalar. 3 dona Damas avtomashinasi, 3 dona 30 ming rubl, 3 dona 20 ming rubl, 5 dona 10 ming rubl, 50 dona 5 ming, 50 dona 3 ming rubllik o'yinimizga start berganmiz akalar. Ushbu o'yinimizni final kuni aniq bo'ldi. Barchalarga birdek omad tilagan holda akalar, final kunlarimizda kutib qolamiz. Ushbu video tagiga kommentariyada chiroyli so'zlarni yozib akalar, layklarni bosib tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Xudo xolasa akalar, finalda barchalar bilan ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Keyingi o'yinimizga akalar, pullik o'yin qilaylikmi yoki katta bolalarning mashinasi shunaqa jentralardan qo'yaylikmi? Kommentariyada shuni ham yozib qoldiringlar akalar. Sizlardan biz kommentariyada javoblarni kutamiz. Ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar.